Axborotda so'ri davom etadi. Mamlakatimiz qishloq xo'jaligida yuzlab agroklasterlar muvaffaqiyatli faoliyat yuritmoqda. Ayniqsa mahsulot yetishtirishda ilmiy yondashayotgan klaster korxonalarida samaradorlik ancha yuqori. Jizzax viloyatining Paxtakor tumanidagi agroklasterda ham ilmiy tadqiqot muassasalari bilan samarali hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Mas'uliyati cheklangan jamiyat shaklidagi Silver Life qo'shma korxonasi o'z oldiga mintaqa uchun xalqaro bozor talablariga javob beradigan innovatsion texnologiyalarni jalb qilish orqali agrosanoat va unga aloqador tarmoqlarni modernizatsiyalashga e'tibor qaratishni, mahalliy aholi va mutaxassislarni bu jarayonga qo'shishni, xalqaro texnik bilimlarni egallab, loyihada ishtirok etayotgan xodimlarning manfaatdorligini ta'minlash, ish haqini va shunga muvofiq ravishda turmush darajasini oshirishni asosiy maqsad qilib qo'ygan. So, my background is actually in finance. And I have many different companies in the United States. I have an investment firm. I have a real estate company. Mening oliy ma'lumotim moliya sohasiga bog'liq. Amerika Qo'shma Shtatlarida investitsiya, ko'chmas mulk, distributorlik kompaniyalarim bor. Qolaversa, qishloq xo'jaligi sohasida o'z biznesimizni yo'lga qo'yganmiz. Kompaniyamiz O'zbekistonga 2018-yil kirib keldi. O'zbekistonning AQShdagi elchisi biz bilan aloqaga chiqib, yurtingiz qishloq xo'jaligi sohasini modernizatsiya qilish taklifini bildirganda, ochig'i bu g'oya bizga qiziq tuyuldi. 2018-yil mart oyida Jizzaxda faoliyat yuritishga qaror qildik. Bu yerdagi mavjud salohiyat bizga manzur bo'ldi. O'shanda o'zimiz bilan amerikalik fan, irrigatsiya va tuproqshunos olimlarni ham olib kelgandik. Negaki, butun faoliyatimiz ilmiy yondashuvga asoslangan. Janob Den Pattersonning ta'kidlashicha, qishloq xo'jaligida bilim va innovatsiyalar milliy markazi va uning tizimidagi ilmiy tadqiqot institutlari hamda qishloq xo'jaligida agro xizmatlar ko'rsatish aks markazi bilan mustahkam hamkorlik o'rnatgan. Ministers in agriculture and I have been discussing and collaborating for quite some time before his position there. Silver Life AQS markazi bilan yaqindan hamkorlik qilib kelmoqda. AQShda yo'lga qo'yilgan tizim, ya'ni hukumat, ilmiy laboratoriyalar va xususiy sektor o'rtasidagi hamkorlikni shu yerda joriy etishni rejalashtiryapmiz. Ilmiy innovatsiyalarni laboratoriyada qo'llash o'z yo'lida, lekin uni katta hajmdagi dalalarda qo'llash bu umuman boshqa jarayon. Agar ilmiy institutlar yaratgan zamonaviy metodlarni hukumat orqali xususiy sektorda qo'llay olsak, samara ancha yuqori bo'ladi. Klasterda ishga ilmiy jihatdan yondashilganligi joriy yilda kutilganidan da yaxshiroq samara berdi. Biz boshida 55-60 sentr don hosil olib beramiz deganimizda ishonmagan. Lekin mana amalda ko'rib turibsizki, o'rtacha 70 sentrdan don hosildorligi erishildi. O'zi hozir taklif bo'ldiki, bu yil ham shu 1000 gektar maydonda yangi yaratilgan navlarda urug'chilik edi. Mana shu Jizzax viloyati, qolaversa Sirdaryo viloyatlariga urug'chilik bilan ta'minlash maqsadida klaster korxonasi 1000 gektar maydonda urug'lik tashkil etish. Qolaversa mana shu yerda zamonaviy tipdagi mini zavodni ishga tushirish masalasi qo'yildi. Bunda nimaga? Bu birinchi navbatda klaster o'zi ekadi, parvarishlaydi, o'rib oladi va uni qadoqlab ertaga sara urug' qilib fermer yoki boshqa klasterlarga urug'chilik bilan ta'minlash asosiy yo'l qo'yiladi. Bugun eskicha qarash, eskicha ishlashdan voz kechib har bir sohaga innovatsiyalar joriy qilinadigan davr. Endilikda agrar sohada ham yangicha ishlash, sifatli va mo'l hosil yetishtirishda yuqorida ta'kidlanganidek ilmga asoslanmoq lozim. Ana shundagina ko'zlangan maqsadlarga erishamiz.